Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida Evrika intellektual shousining navbatdagi soni efirda. Bugun dasturimizda, bugun musobaqamizda O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti harbiy diplomatiya yo'nalishi kursantlari o'zaro bellashadi. Ular orasidan kim g'olib bo'lishini bilishni istasangiz, biz bilan qoling. Demak, boshladik. Dastavval bugungi ishtirokchilarimiz bilan tanishib olamiz. Marhamat, ularni studiyaga birma-bir taklif etamiz. Birinchi ishtirokchimiz Jasurbek Sultonov. Ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Jahongir Raimov. Üçüncü rakamlı iştirakçımız Gafur Yakubbayev. Samoiddin Muhammadiyev, to'rtinchi rakamda. Va nihoyat beshinchi iştirakçımız bilan bilimdonlarimiz safini to'ldirib olamiz, Doniyor Mirzayev. Mana bugungi ishtirokchilarimiz bilan tanishib oldik. Hurmatli bilimdonlar, aziz kursantlar, albatta Evrika intellektual shousini tomosha qilib borgan bo'lsangiz, shartlar, qoidalar nimalardan iborat ekanligini yaxshi bilasiz. Qolaversa, bizda avval ishtirok etgan bilimdonlarimiz ham bor ekan. Albatta, natijalar yaxshi bo'lishidan umidvormiz barchamiz. Oxirida kim g'olib bo'lishi to'planadigan ballarga bog'liq. Xo'sh, ballar qanday to'planadi? Birinchi raund. Ushbu raundda quiz test orqali bilimlaringiz sinab ko'riladi. Maksimal ball 20 ball. Ikkinchi raundda esa har biringiz ikkitadan savolga javob berasiz. Bunda qo'shimcha imkoniyatlar ham bo'ladi. Maksimal ball har bitta savol uchun 10 balldan 20 ball. Uchinchi raundda esa eng ko'pi bilan 10 ball to'plash mumkin, surat topishmoq. Har uchala raundda yuqori ball to'plashga harakat qiling va g'oliblik sizga nasib etishi mumkin. Har biringiz bunga haqlisiz, har biringiz harakat qilishingiz kerak. Tayyor bo'lsangiz, men barchangizga omad tilayman va boshladik. Evrika Intellectual Shows'da birinchi raund. Aziz bilimdonlar, men endi birinchi raund qoidalarini batafsilroq aytaman sizga. Birinchi raundda quiz test orqali bilimlaringizni sinab ko'ramiz. Ya'ni har biringizning akkauntingiz bizning ko'rsatuvimizning Telegram guruhiga ulangan va mana shu guruhda hozir men quiz testga start beraman. Quiz testda savol-javoblar bo'ladi, lekin bizdagi quiz test sinovi tarixiy ma'lumotlarga bildiriladigan munosabatlarga asoslangan, ya'ni o'sha tarixiy ma'lumot to'g'ri bo'lsa, ha deb javob berishingiz kerak, aks holda yo'q degan munosabatni bildirasiz. Men esa muhtaram muxlislarimiz uchun albatta shu ma'lumotlarni o'qib beraman, ular ham o'z bilimlarini tekshirib olishlari mumkin. Tayyormisiz? Boshladik. Birinchi ma'lumot: Neolit davriga kelib, O'rta Osiyo hududida o'zlashtiruvchi xo'jalikdan ishlab chiqaruvchi xo'jalikka o'tilgan. İlk o'rta asrlarda mavjud bo'lgan Toxariston mustaqil hokimligi 27 ta tog' va tog' oldi viloyatlarini o'z ichiga olgan. Amir Temur qo'shinida qanotlarni yon tomondan qo'riqlaydigan askariy bo'linmalar Burong'or deb atalgan. Shoh Ismoil va Shayboniy xon o'rtasidagi jang Hirot shahri yaqinida bo'lib o'tadi. Bu ma'lumotlarning barchasi o'sha manbalarda, darsliklarda mavjud. Davom etamiz. Dasturul amal asarida Amir Temurdan Zahiriddin Muhammad Boburgacha bo'lgan Temuriylar shajarasi qisqacha bayon qilingan. 19. asrning ikkinchi yarmida Farg'ona vodiysi Turkiston o'lkasidagi qo'zg'olonlar markaziga aylangan edi. 20. asr boshlarida toshkentlik Mirkomil Mirmo'minboyev yoshlarning chet elda o'qishi uchun mablag' ajratgan. Navbatdagi ma'lumot: jadidchilik harakati dastavval ijtimoiy va madaniy hodisa sifatida vujudga kelgan.
Rossiya qo'shinlari 1866 yil 12 oktyabrda Jizzax shahriga yurish boshlaydi. So'nggi ma'lumot, bu qadimgi Rimda mayda yer ijarachilari kolonlar deb atalgan. Aziz bilimdonlar, mana ma'lumotlarni o'qib berdim, men siz esa qo'ldan kelgancha belgiladingiz. Natijalar esa mana guruhda aks etib turibdi, o'zingiz ham ko'ryapsiz. Men esa teletomoshabinlarimiz uchun buni bildirib o'taman, chunki ular qiziqib turishibdi, kim ko'p topgan ekan. Jasurbek Sultonov 10 ta ma'lumotning barchasiga to'g'ri munosabat bildiribdilar. Afarin. Buning uchun 43 soniya vaqt sarflaganlar. Bir emas, ikki ishtirokchimiz 10 ta to'g'ri javob topganlar. Ikkinchisi Doniyor Mirzayev. Doniyor, siz Jasurbekdan birozgina ko'proq vaqt sarflagansiz. Shuning uchun ikkinchi o'rindasiz. 46 soniya. Uchinchi o'rindagi bilimdonimiz 9 ta topganlar. Gafur Yakubbayev. Demak, ular 50 soniya vaqt sarflabdilar. Samoiddin Muhammadiyev 8 ta to'g'ri javob. 49.7 soniya vaqt davomida. Jahongir Raimov, ular 8 ta topganlar, ular ham va ularda 1 daqiqa 20 soniya sarflangan vaqt mavjud. Ko'rib turibsiz, demak, farq unchalik katta emas. Kim nechta to'g'ri javob topgan bo'lsa, har biriga 2 balldan hisoblasangiz, demak, birinchi raunddagi balingiz chiqib keladi. Jasurbek va Doniyorda 20 ball, Gafur Yakubbayevda 18 ball, Samoiddin hamda Jahongirda 16 balldan. İkinci raundda bu farq yo'qqa chiqishi aniq. Lekin ikinci raundda kim qanday ishtirok etadi, buni vaqt ko'rsatadi. Muhtaram bilimdonlar, ikinci raund birozgina mas'uliyatli. Men sizga omad tilagan holda ikinci raundni e'lon qilaman. Evrika Intellektual Show'sida ikinci raund. İkinci raund qoidalarini eslataman sizga. Ushbu raundda bor yo'q ikkita savolga javob berasiz, ammo ikkita savolda 20 ball to'plash mumkin. Anchagina mas'uliyatli. Nega? Chunki agar siz savolni eshitganingizdan keyin, savol o'qib beriladi, savolni eshitganingizdan to'g'ri javobni ayta olsangiz 10 ball. Agar ikkilansangiz, qo'shimcha imkoniyatlardan foydalaning. Xo'sh, bular qanday imkoniyatlar? 30 soniya o'ylab ko'rish imkoniyati, do'stimga qo'ng'iroq imkoniyati va albatta test variantlari. İstasangiz bittasini tanlang, istasangiz barchasidan foydalaning. Bu sizning huquqingiz. Bunda to'g'ri tanlov qilish, to'g'ri qarorga kelish ham muhim ahamiyat kasb etadi. Negaki, tavakkal qilib noto'g'ri javob berib bal ola olmagandan ko'ra barcha imkoniyatlardan foydalanish kerak, 4 bal olish kerak, balki 2 ta imkoniyatdan foydalanib 6 bal olish kerak. Hammasi o'z qo'lingizda. Men birinchi bo'lib Jasurbek Sultonovga yuzlanmoqchiman. Adash, birinchi o'rinda boryapsiz. Shunday. Lekin bu birinchi o'rinni saqlab qolish barchasidan muhim. Albatta. 1 dan 10 bo'lgan istalgan bir raqamni aytasiz va men o'sha raqam ostidagi savolni o'qib beraman, tanlov imkoniyati sizda. Marhamat. 3-chi raqamni tanlaymiz. 3-chi raqamni tanlaysiz va men 3-chi raqam ostidagi savolni o'qib beraman, diqqat bilan eshiting. Hoja Hasan Nisoriyning Muzakkiri Ahbob asarida tilga olingan Mavlono Kavkabiy qaysi ilmiy soha bilan demak shug'ullangan va o'sha bo'yicha shohrat topgan? Mavlono Kavkabiy. Eshitganmisiz? Endi Muzakkiri Ahbob, u juda buyuk asar, mashhur asar. Savolni qaytarasiz. Takrorlayman. Hoja Hasan Nisoriyning Muzakkiri Ahbob asarida tilga olingan Mavlono Kavkabiy qaysi ilmiy soha bo'yicha shohrat topgan? Test variantlari va shaklini tanlamoqchiman. Test variantlaridan foydalanasiz. Marhamat. A variant matematika. B variant astronomiya. C variant tibbiyot. D variant musiqa. Matematika, astronomiya, tibbiyot, musiqa. Umuman o'zi o'sha davrlarda kimdir shug'ullanib, shohrat topishi mumkin bo'lgan asosiy sohalar desak bo'ladi-da endi. Bu vaqtda o'qigan edim, faqat matematika bilan astronomiya chalityapti o'zgina. Musiqa emas aniq. Aniq musiqa emas. Tibbiyot ham emas. Tibbiyot ham emas. Matematika ham astronomiya ham, biz bitta javobni qabul qilamiz, tezroq qarorga keling.
Astronomiya javobini qabul qildim. Astronomiya. Aniq, tiniq astronomiya. Xo'sh. O'zgartirish. Ha, hali qabul qilmadim. Bemalol o'zgartirishingiz mumkin. İstasangiz tibbiyot deng. Bu vaqtda o'qigan edim. Shu tufayli matematika javobini tanlasam. Astronomiyadan voz kechyapsiz, matematikani tanlayapsiz. Matematika javobi. Matematika. Shunday. So'nggi qaror. Qabul qilamiz matematika. Mavlono Kavkabiy Muzakkiri Ahbob asarida bu haqda alohida ma'lumot berilgan. Tibbiyot bilan shug'ullanmagan. Balki shug'ullangandir, lekin bu sohada shuhrat topmagan. Lekin bilamizki, biz o'sha bundan 2-3 asr, 5 asr, 10 asr avval faoliyat ko'rsatgan olimlar yurtimiz hududida, bizga yondosh bo'lgan hududlar, umuman sharqda faoliyat ko'rsatgan olimlar deyarli barcha sohalar bilan shug'ullanib ko'rishgan. Lekin ular qaysidir bir soha bo'yicha ko'proq shug'ullanishgan va unda shuhrat topishgan. Muzakkir Ahbob asarida keltirilishicha Mavlono Kavkabiy tibbiyot bilan shug'ullanmagan, musiqa bilan shug'ullanmagan. U aynan astronomiya bilan ham shug'ullanmagan. Matematika. Javobni o'zgartirib to'g'ri qildingiz. Afarin. Demak, sizda 8 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Doniyor Mirzayev. Doniyorjon, marhamat. Qaysi raqam? 6-chi raqam. 6-chi raqam. 6-chi raqamda jahon tarixiga oid savol bor ekan. 1997 yılda Buyuk Britaniya tomonidan Xitoyga qaysi hudud qaytarib berilgan? Demak, ma'lum vaqt davomida Xitoyga tegishli bo'lgan hudud bo'lgan va Britaniya tomonidan nazorat qilingan ma'lum vaqt davomida 1997 yılda ise u qaytarib beriladi. Qaysi hudud? Aniq tiniq javobingiz bo'lsa, marhamat. Variantdan foydalansak bo'ladi? Albatta. Bu sizning tanlovingiz. A variant Gonkong, B variant Suanchuan, C variant Yangtze, D variant Weihai. A variant Gonkong. Gonkong. Qabul qilamiz. To'g'ri javob. 1997 yılda Buyuk Britaniya ancha yillar davomida nazorat qilib kelgan bir hudud bor edi. Bu hududni Xitoyga qaytarib beradi. Britaniyaning mulki hisoblangan o'sha hudud. Hozirda Xitoyning alohida bir provinsiyalardan biri, ma'lum bir maqomga ega bo'lgan provinsiyasidan biri. Umuman Xitoyning bugungi kunda ham boshqa davlatlar bilan bahsli hududlari juda ko'p. Masalan, Taybey. Hozir ham Xitoy Taybey deyiladi, Xitoyniki, lekin bunda ko'proq o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari bilan orada muammoli vaziyatlar bor. Umuman jahonda bu amaliyot juda ko'p uchraydi. Ma'lum bir hudud, bahsli hududlar. 1997 yılda Britaniya tarkibida bo'lgan va aynan o'sha yili Xitoyga qaytarib berilgan hudud Gonkong. To'ppa-to'g'ri. Va siz 8 ballni qo'lga kiritayapsiz. Afarin. Davom etamiz. 3-chi ishtirokchimizga yuzlanamiz. Gafur Yakubbayev. 9-chi raqam. 9-chi raqam. 9-chi raqamdagi savol. Diqqat qiling. 1804 yılda Marv shahrida ko'tarilgan qo'zg'olonni bostirgan Niyozbek qanday lavozimda faoliyat ko'rsatgan? Tanlov imkoniyatidan bo'lsa. Labay? Tanlov imkoniyatidan. Qaysi tanlov imkoniyati? Endi bu yerda 3ta imkoniyat bor. Variant olasiz-a? Variant. Variant shundan iborat, diqqat. Niyozbek A variant Devonbegi bo'lgan, B variant Qo'shbegi, C variant Parvonachi, D variant Otaliq. Javob Parvonachi bo'lgan. Parvonachi C varianti. Qabul qildik. To'g'ri javob 1804 yilda Marv shahrida ko'tarilgan qo'zg'olonni bostirgan Niyozbek aynan Parvonachi edi. Javob to'g'ri. Qizig'i shundaki, hozir 3ta bilimdonimiz ham bir xil 8 balldan to'plashdi. Uchallari ham bosiqlik bilan variant tanlashyapti. Bu yaxshi qaysidir ma'noda. Ammo eslatib qo'yay, sizda 30 soniya o'ylab ko'rish va telefon qo'ng'irog'ini amalga oshirish imkoniyatlari ham bor. Istasangiz foydalanishingiz mumkin. Keyingi bilimdonimiz Samoiddin Muhammadiyev. Samoiddin, sizda
Qaysi raqamli savolga javob berish istagi bor? 4-raqam. 4-raqam, juda yaxshi. Eron hududida hukmronlik qilgan Sosoniy hukmdorlardan qaysi birining hukmronligidan boshlab taxtga chiqqan sulola vakillari Shahanshoh deb atalgan? Shunda bir unvon berishgan desak ham bo'ladi, Shahanshoh. Aslida Shahanshoh so'zi forscha shohlarning shohi degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun ham. Qaysi hukmdordan boshlab? Javobingiz bo'lsa ayting yoki birorta imkoniyatdan foydalaning. Variant. Siz ham variant olmoqchisiz. Mayli. Ardasher 1. Bu A variant. Shopur 1. Bu B variant. C variant esa Shopur 2. D variant Gordian 1. B variant Shopur 1. Shopur 1. Nega Shopur 2 emas? Shopur 1. Aynan Shopur 1 davrdan boshlab Shahanshoh deyilgan. Shundaymi? Qabul qilamiz. To'g'ri javob. Eron hududida hukmronlik qilgan Sosoniy hukmdorlar o'ziga xos har biri va tarixda iz qoldirgan va ular orasida ilk Shahanshoh bo'lgan va undan boshlab hukmdorlarni Shahanshoh deb atalishi Shopur 1 davrdan boshlangan 8 ball. Qizig'i shundaki, hozir xuddi barchangiz kelishib olganday variant tanlab, demak, sovuqqonlik bilan javoblarni topyapsiz. Kimdir 10 ball olsin, to'g'ridan to'g'ri aniq javobingiz bo'lsa ham variant olyapsiz hozir ba'zilaringiz. Ehtiyotkorlikda bu. Mayli. Yana bitta ishtirokchimiz savolga javob berishlari kerak. Ular ham bo'lsa Jahongir Raimov. Jahongir, eshitamiz. Qaysi savol? 1-raqam. 1-raqam. Ma'lumki, Sohqiron Amir Temurga Shamsiddin Kulol tomonidan Temur degan nom berilgan, ism berilgan. Savol: Temuriy hukmdor Zahiriddin Muhammad Boburga kim ism qo'ygan? Zahiriddin Muhammad Boburga kim ism qo'ygan? Sizga ham variant kerak. Variant ana. Eshitingda. A variant: Hoja Ubaydulloh Ahror yoki Hoja Ahror Vali ham deyishgan. B variant: Hoji Qozi. C variant: bobosi, ya'ni Yunusxon. D variant: otasi Umar Shayx Mirzo. A variant: Hoja Ahror Vali. Hoja Ahror Vali, ya'ni Hoja Ubaydulloh Ahror. Qabul qildik. To'g'ri javob: Sohqiron Amir Temurga Shamsiddin Kulol tomonidan Temur degan ism berilganligini bilamiz va Zahiriddin Muhammad Boburning ismini aynan Hoja Ubaydulloh Ahror qo'ygan. Bu to'g'ri javob. Qizig'i shundaki, 1-raundda vaziyat qanday bo'lsa, hozir xuddi shundayligicha saqlanib qoldi, chunki barcha bir xil ball to'pladi, 8 balldan. Menimcha, 2-savolda vaziyat o'zgarsa kerak, ozgina tavakkalchilikka ham qo'l urish kerakdir balki. Balki ikkilansangiz, qo'shimcha imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkindir. Biz esa davom etamiz. Jasurbek Sultonov yana tanlov imkoniyatiga egalar, marhamat. O'ynalmagan raqamlarni eslatib o'taman. Demak, bizda 2-raqamli savol o'ynalmadi, 5-savol o'ynalmadi, 7-savol o'ynalmadi, 8-chi va 10-savollar o'ynalmadi. 7-savol. Diqqat qiling. Shayboniylar qo'shinida nechanchi asrga kelib to'fang, ya'ni miltiqni doimiy ravishda qo'llash boshlandi? Endi tasavvur hosil qilish uchun aytaman. U paytdagi to'fang, ya'ni miltiq, hozirgi ko'rinishdagi miltiq emas, balki pilta miltiq bo'lgan, miltiqning ajdodi, juda sodda ko'rinishdagi miltiq bo'lgan. Xo'sh, mana shu to'fangni qo'llash qachondan boshlandi? Shayboniylarda. Yanchakni tanlamoqchiman. Labay, 3-chi tanlov, yanchakni tanlamoqchiman. Demak, variant kerak sizga. A variant 16-chi asr boshidan. B variant 16 asr o'rtalaridan. C variant 17 asr o'rtalaridan. D variant 16 asr oxiridan. Qayta olasizmi? Labay, javoblarni qayta olasizmi? Takrorlayman. A variant 16 asrning boshlaridan. B variant 16 asrning o'rtalaridan. C variant 17 asrning o'rtalaridan. D variant 16 asrning oxiridan. 16 asrning o'rtasidan degan javob. O'rtalaridan. Nega bu qarorga kelyapsiz?
kitobi o'qiganimda adashmasam shu javob. Shu manbalarda berilgan javob shu. Yaxshi, ma'lumot uchun aytamanki, 1526-yilda Panipat jangida Ibrohim Lodining juda katta miqdordagi qo'shinni, 100 ming nafarlik qo'shinini bor-yo'g'i 12 ming atrofidagi qo'shin bilan yenggan Zahiriddin Muhammad Bobur o'sha hindlar ko'rmagan tofang qurolini ishlatadi. Bu harbiy hila bo'ladi o'zi aslida. Mana shu qurolni ishlatadi. Demak, Bobur oldinroq boshlagan ekan. 1526-yilda. Shayboniylar esa haqiqatan ham 16-asrning o'rtalarida bu qurolni ishlata boshlashadi. Javob yana to'g'ri, yana 8 ball. Doniyor Mirzayev, siz ham raqam tanlashingiz mumkin endi yana. 8-raqam. 8-raqam. 7-raqamdan keyin 8-raqamdagi savolni o'qiymiz. Bilasiz, yurtimiz mustaqillikka erishgandan keyin albatta milliy qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz, an'analarimizga bo'lgan munosabatlar o'zgardi, tariximizga bo'lgan munosabatlar o'zgardi va yurtimizda mavjud bo'lgan tarixiy shaharlarimizning yoshlari aniqlandi. Ular ko'pchilik o'ylagandek bir necha yuz yillik tarixga emas, balki minglab yillik tarixga ega ekanligi aniqlandi. Shu asosda ularning yubileylari nishonlandi. Masalan, Shahrisabz, Qarshi, Marg'ilon, Toshkent, Samarqand, Buxoro kabi shaharlarni, Xiva kabi shaharlarni alohida Termizni aytishimiz mumkin. Marg'ilon shahrining 2000 yillik yubileyi nechanchi yilda nishonlangan? Savol mana shundan iborat. To'g'ridan to'g'ri javob bera olasizmi? Agar to'g'ridan to'g'ri javob bera olsangiz, hozir onlayn birinchi o'ringa chiqib olasiz. Hech kim yeta olmaydi sizga ushbu raundda. Javobingiz to'g'ri bo'lsa albatta. Marg'ilon shahrining 2000 yillik yubileyi. Xo'sh, variantdan foydalanasiz. O'ylab tavakkal qilgingiz kelmadi. A variant 2003-yilda. B variant 2005-yilda. C variant 2007-yilda. D variant 2009-yilda. Xo'sh. B variant 2005-yil. 2005-yilda. Aniqmi shu javob siz uchun? Har biri to'g'ri bo'lishi mumkin. Men sizni chalg'itmoqchi emasman. 2005 variantda qolasizmi? O'zgartiramiz. Marhamat. A javob 2003-yil. 2003-yilda. Endi o'zgartirilgan javob qat'iy bo'lsa kerak. Qabul qildik. Marg'ilon shahrining 2000 yillik yubileyi nechanchi yilda nishonlangan? 2005-yilda degan javobdan voz kechib to'pa to'g'ri qildingiz. Bu javob xato edi. To'g'ri javob esa 2003-yilda ham emas, afsuski. 2007-yilda Marg'ilonning 2000 yilligi nishonlanadi. Har ikki javobingiz, ya'ni o'zgartirganingiz ham xato bo'ldi. Bal bera olmaymiz va biz davom etamiz. Qo'shimcha imkoniyat qolganlarda paydo bo'lyapti. Ayniqsa Gafur Yakubbayev. Gafur, marhamat. 5-savol. 5-savol. Assuriya davlati haqida eshitgansiz. Assuriya davlati tahdidiga qarshi Misr bilan sulh tuzgan davlat qaysi edi? Assuriyaga qarshi Misr bilan sulh tuzgan, ya'ni Misr bilan kelishib olgan, Assuriyaga qarshi birlashib kurashaylik degan ma'noda. Qaysi davlat edi? Javobim to'g'ridan-to'g'ri javob beraman. To'g'ridan-to'g'ri javobingiz bor, demak. Bu Babil davlati bo'lsa, Babil. Shundaymi? O'sha paytda uning armiyasi juda ham kuchli maqomga ega bo'lgan. Adashmayapsizmi? Babil haqiqatan ham kuchli bo'lgan. Bu to'g'ri. Babil davlati. Adash. Sizda variant shu bo'lsa, sizda javob shu bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri berilgan javob bu endi anchagina nima deydi? Tavakkalchilik. Qabul qildik. Bobil davlati. Agar variant so'raganingizda men mana bu variantlarni aytardim. Media, Bobil, Xet podshohligi yoki Urartu podshohligi. Bunda ham Bobilni tanlardingiz baribir. Mantiqan olib qaraganda baribir Bobil davlati degan javobingiz to'g'ri javob sizningcha. Demak, hech narsa o'zgarmaydi. 10 ballni olish kerak.
Agar javob to'g'ri bo'lsa. To'g'ri javob. Assuriya davlati tahdidiga qarshi Misr bilan sulh tuzgan davlat bu Xet podshohligi Bobil emas, afsuski. Javobingiz xato bo'ldi. Mana ketma-ket ikkita ishtirokchimiz bal yo'qotishdi. Birinchi o'rindagi bilimdonimiz Jasurbek Sultonovda hozir zo'r imkoniyat paydo bo'lyapti. Lekin boshqalar ham bo'sh kelish niyati yo'q. Samoiddin Muhammadiyev. Samoiddin, siz ham raqam tanlashingiz mumkin, marhamat. 10-raqam. 10-raqam. 10-raqamni boyadan beri o'ylab o'tiruvdingiz-a, shu raqamni tanlayman hech kim olmasa deb. Albatta. Eshitingizda savolni. 1883-yilda Sudan ansorlari tomonidan qirib tashlangan ingliz qo'shiniga kim rahbarlik qilgan? To'g'ridan to'g'ri javob bersangiz, bilasizmi, hozir 2-chi o'ringa chiqib olasiz. Sudan ansorlari tomonidan qirib tashlanadi 1883-yilda ingliz qo'shini va mana shu qo'shinga qo'mondonlik qilgan, rahbarlik qilgan bir mashhur qo'mondon bo'lganda o'z davrida. Foydalanamiz. Qaysi imkoniyatdan? Kalitlar. Demak, javob variantlaridan. Javob variantlari. Bor bizda javob variantlari, eshiting. A variant General Gordon. B variant General Hicks. C variant General Smith. D variant Ahmad Arabi Bey. O'z-o'zidan ko'rinib turibdi, Ahmad Arabi Bey emas degan. Endi baribir bitta sust variant qo'yiladi, chiqib ketadi bu D variant. Aniq, u tomoshabinlarimiz ham bilishadi. Albatta. Javoblaringizni bitta qaytarib oling. General Gordon, General Hicks, General Smith. General Hicks degan javobni olamiz. Ikkinchi B javob. Qandaydir asos bo'lsa kerak bu javobda. İkitasını adaştırıp ötürgenim. Hicks mi yok ki? Hicks yok ki yani A cevabdaki Gordon. Gordon. Yani yok yani kitaplar var sosta şu esnaf B cevabını talep edin. Kabul kılamız. Demek General Hicks. Eğer hata olsa sizden bali yukatken bolasız. Evet. 1883 yılda Sudan ansorları tomonidan kırıp taşlangan İngiliz qo'shiniga qo'mondonlik qilgan rahbarlik qilgan General, albatta bu general. Hicks. General Hicks. Topa to'g'ri. Va bitta imkoniyatdan foydalanib 8 balni yana hisobingizga yozib qo'ya oldingiz. Ofarin. So'nggi savolni o'ynaymiz. Jahongir Raimov ushbu savolga javob beradilar. Bu qaysi savol? Ikkinchi savol. Shundaymi? İkinci savol. Sizda tanlov imkoniyati yo'q. Baribir tanlasangiz ham ikkinchi raqamdan boshqasini tanlay olmaysiz. Tarixiy manbalarning guvohlik berishicha Buxoro amirlaridan biriga jasur va o'ta qat'iyatli bo'lganligi bois Bahodir degan bir nom bilan murojaat qilishgan. Savol. Gap qaysi amir haqida ketmoqda? Bahodir deyish. Buxoro amirlari. Juda qat'iyatli qo'rqmas bo'lganligi uchun. Hozir bitta variant keldi. Qaysi variant? Amir Nasrulloh. Amir Nasrulloh. Shu variantni to'g'ridan to'g'ri aytib, tavakkalchilikka yo'l qo'yib, umuman tavakkal qilib, shu ma'lumotni to'g'ridan to'g'ri aytib, 10 ball olish uchun o'ynaysizmi yoki o'ylab ko'rasizmi? Qassob Amir degan nomi ham bor endi. Albatta, Qassob Amir degan nomi ham bor. 1842-yilda Qo'qon xonligini bosib olgandan keyin, Xon Muhammad Ali Xon hamda uning onasi mashhur shoira Nodira begimni qatl etadi. Undan boshqa qatlga hukmlari ham ko'p bo'lgan bo'lsa kerak tarixda. Shuning uchun Qassob Amir deyildi. Amir Nasrulloh. Amir Nasrullohmi bu? Bahodir deyishganmi Qassob Amirni? Bahodir qo'rqmasan. Shu variantda qolaverasizmi? Variant olib yuraveraman. Nimaga ishonmayapsizmi? Javobingizga. Balki to'g'ridir. Amir Nasrulloh. Balki xatodir. Variantda qolaman. Qiziq bo'ldi-ku bu. Balki to'g'ridir desam. Yo, Amir Nasrulloh variantiga qoldim. Variant olmaysiz, imkoniyatlardan foydalanmaysiz. Qoyil. To'g'ri javob. O'ta jasur, o'ta qo'rqmas, qat'iyatli bo'lganligi uchun ushbu amir
o'sha harbiy sohada ham, harbiy islohot o'tkazadi. Yo'nalishda ham o'ziga xos bir islohot o'tkazadi, yangilaydi qo'shinni va qo'shinga o'zi boshchilik qilib yurishlarda ishtirok etadi. Bu Amir Nasrullah. Haqiqatan ham Amir Nasrullah aynan mana shu Bahodir degan bir nomga sazovor bo'lgan. Unga shunday murojaat qilishgan. To'g'ri edi, ikkilanmasdan javob berib, mana 10 balni qo'lga kirityapsiz. Qoyil, vaziyat tubdan o'zgarib ketmoqda. Ammo birinchi o'rindagi Jasurbek Sultonov hozircha birinchi o'rindalar, lekin qolganlarda, demak, 2-chi, 3-chi va 4-chi, 5-chi o'rinlar o'zgardi hozir. Lekin xursand bo'lmang, hech biringiz. Xafa ham bo'lmang, chunki 3-chi raundda hali o'zgarishlar bo'ladi. Men 2-chi raunddan keyingi natijalarni e'lon qilaman. 2-chi raunddan keyin Jasurbek Sultonovda 36 ball mavjud. 2-chi o'rindagi Jahongir Raimov 34 ball to'pladilar. Ofarin Jahongir. Meningcha so'nggi o'rinlarda boryotdingiz-a? Oxirgi. Yaxshi. 32 ball to'plagan yana bir ishtirokchimiz bor, Samoiddin Muhammadiyev. Ular 3-chi o'rindalar. Keyingi ishtirokchimiz 28 ball to'plabdilar, Doniyor Mirzayev. Doniyor 2-chi o'rinda edingiz, boy berdingiz 2-chi o'rinni hozircha. Lekin hali davom etamiz. 26 ball Gafur Yakubbayev tabar. Gafur Yakubbayev 3-chi o'rindan 5-chi o'ringa tushib oldilar. Ammo 3-chi raundda barchasi o'zgarib ketishi mumkin. Nazariy jihatdan Gafur Yakubbayevdan boshqa barchada 1-chi o'rin uchun imkoniyat bor. Qachonki Gafur 10 ball to'plasa-yu Jasurbek Sultonov ball to'play olmasalar, qolganlar ham undan past ball to'plasa, Jasurbek demak 1-chi o'rinni olaveradi. Lekin Gafur unda 2-chi o'rinda qoladi. Demak, muhtaram bilimdonlar, siz harakat qiling. 3-chi raundda barchasi o'zgarib ketishi mumkin. Men sizni 3-chi raundga taklif etaman. Muhtaram teletomoshabinlar, bugun Evrika Intellektual Show'sda O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti harbiy diplomatiya yo'nalishi kursantlari ishtirok etishyapti. Ular orasidan kim g'olib bo'lishi yaqin daqiqalarda aniq bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang. Evrika Intellektual Show'sda 3-chi raund. Uchinchi raund qoidalarini sizga tanishtirib o'taman. Buning uchun diqqatingizni monitorga qaratishingiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, monitorda 5 ta katakcha bor. Hurmatli bilimdonlar, 5 ta katakchaning har birining ortida qaysidir tarixiy me'moriy obidaning surati yoki tarixiy shaxsning surati yashiringan. Siz raqam tanlaysiz, o'sha raqam ostidagi katakchani ochamiz, surati nima ekanligini. Ammo undan avval men o'qib bergan izohlarga ko'ra siz topishingiz kerak. Tanlovingiz to'g'rimi yoki yo'qmi? Buni aniqlaymiz va o'shanga qarab ball beramiz. Ya'ni siz agar birinchi ma'lumotda yo'q topsangiz 10 ball, ikkinchi ma'lumotdan keyin 8 ball, 3-chi ma'lumotdan keyin 6 ball, xuddi shuningdek kamayib boraveradi. 5 ta ma'lumotning birortasida agar siz topa olmasangiz, 5 ta ma'lumot o'qib berilgandan keyin ham topa olmasangiz, unda ball ola olmaysiz. Hal qiluvchi raund boshlandi. Jasurbek Sultonov, tanlov navbati yana sizda. Xo'sh, qaysi raqam? 3-chi savolni tanlashga qaror. 3-chi katakcha monitor bo'ylab kattalashadi. Men esa aynan 3-chi katakcha ortida qanday surat borligini sizga ayta olmayman, lekin shu suratga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni o'qib beraman. Ushbu suratda juda mashhur, keling, mayli, sal yaqinroq aytaman, dunyodagi eng mashhur inshootlardan biri bor. Ushbu inshootning ko'rinishi ko'z oldingizga keltiring. Kemaning yelkaniga o'xshaydi. Kema yelkanini ko'rgansiz. Kemaning yelkaniga o'xshaydi. Bu juda mashhur inshoot. Kemaning yelkani. Qayerdaligini tasvirlab berib topsangiz ham, o'sha balkim nomini topa olmasangiz ham ball berishimiz mumkin. Birinchi ma'lumotdan keyin sizda javob bo'lmadi. Ikkinchi ma'lumotni o'qib beraman. Inshootning tashqi tomoni deyarli shisha bilan qoplangan bo'lib, balandligi 321 metrni tashkil qiladi.
321 metr. Zamonaviy inshoot. Keling sizga yana bir yordam beray. Kimlardir topdi shekilli, ko'z oldingizga keldi, ha? Samoyiddin topdingizmi? Ha, lekin siz aytmaysiz. Sizga tushmadi. 321. Agar 5-dan keyin ham topolmasalar, unda aytishingiz mumkin bo'ladi. Sizga qo'shimcha ball bermaymiz, lekin o'z bilimingizni ko'rsatishingiz mumkin. 3-chi ma'lumotni o'qishim mumkin. 3-chi ma'lumot quyidagicha e'tibor bering. 3-chi ma'lumotning izohini o'qiyman. İnşaat 1999-yilda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubai shahrida qurilgan. Savol tushunarli, bu Dubaida joylashgan dunyodagi eng mashhur, eng baland inshoot Burj Khalifa inshoot. Burj Khalifa. Burj Khalifa eng baland inshoot dunyodagi. Burj Khalifa. Burj Khalifa. O'zgartirmaysizmi? Boshqa javob kelmayapti. Kelmayapti, yaxshi. Unda keling, men sizga keyingi ma'lumotlarni o'qib beraman. Inshoot dunyodagi eng baland atriumga ega bo'lib, uning balandligi 180 metrni tashkil qiladi. Inshoot dunyodagi eng mashhur mehmonxonalar ro'yxatiga kiradi. Eng mashhur mehmonxonalar. Suratni ochamiz. Suratni ochamiz va ko'ramiz. Bu inshoot Burj Khalifa emas. Burj Al Arab mehmonxonasi. Burj Khalifa umuman boshqa. 320 metr deyilyapti. E'tibor bering, 320 metr. Burj Khalifa 800 metrdan ortiq balandligi. Burj Khalifa umuman boshqa inshoot. Afsus. Burj Khalifani agar ko'z oldingizga keltirsangiz, xuddi bir nayzaning uchiga o'xshab, tashqi tomonlardan masalan bir 200 metr 200 metrda pasayib, uchi ingichkalashib boradi. Ana u Burj Khalifa. Bu esa Burj Al Arab mehmonxonasi. Yigitlar, birinchi o'rindagi ishtirokchi xato qildi. Qolganlar qanday foydalanadi? Hozir ko'ramiz. Ikkinchi o'rinda kim borayotgandi? Ikkinchi o'rinda Jahongir Raimov borayotgan ekan. Jahongir 4 ball olsangiz ham siz 1-o'ringa chiqib olasiz onlayn. Lekin boshqalar ham yetib olishi mumkin-da. Shuning uchun ko'proq ball to'plashga harakat qilish kerak. Qaysi raqam tanlaysiz? 1-raqamdan. 1-raqam. 1-raqamda ko'raylikchi, tarixiy shaxsmi yoki me'moriy inshootmi? Tarixiy shaxs. Bilasizmi, shunchalik mashhur tarixiy shaxski, endi mashhur deganida qaysi ma'noda? Uning ma'lumotlaridan topish osonroq-da. Men nega osonroqligini aytishim mumkin. Bugungi kunda biz ushbu ijodkorga tegishli bo'lgan o'zbek va fors tojik tillarida bitilgan 10 ming misraga yaqin lirik merosga egamiz. Ya'ni 10 ming misraga yaqin lirik merosi bor bu ijodkorni. Demak, u kim bo'lishi mumkin? 10 ming misra. Baralda Nodira begim kam kelyapti 10 ming misra. Qayerdadir o'qiganmiz Nodira begim 10 ming misra deb. Tarixda bor edi. Ikkinchi ma'lumotni eshitasizmi yo aniqlashtirish uchun? Yoki Nodira begim variantida qolasizmi? 10 ming misra bir nechtasi yozgan endi. Ha, endi 10 ming misra bu umumiyroq ma'lumotda. Shuning uchun mayli. Fors tojik tili deganda. Ha, endi ham endi Zullisonayn shoir bo'lish kerak-da buning uchun. Ham fors tojikda, ham o'zbek tilida, ya'ni turkiy tilida yozgan bo'lishi kerak. Qaroringiz qanaqa? Nodira begimmi yoki ikkinchi ma'lumotni aniqlashtirib olasizmi? Ikkinchi ma'lumot. Ikkinchi ma'lumot, diqqat qiling. Ushbu ijodkor she'riyatining asosini lirika tashkil etadi. Mavzulari esa muhabbat, sadoqat, vafo, hijron kabilardir. Sharq ayollari hasrati degan joyi ham yo'q, hozircha unga yetib kelmadik. Bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Bilamiz, endi siz tarix darsliklari, tarix manbalarini o'qigan paytda o'sha ijodkor yoki o'sha tarixiy shaxsga tegishli bo'lgan asosiy joylarni yodlab olgansiz. Lekin siz yodlagan joydan tushmayapti hozir. 3-chi ma'lumot kerakmi? 6 ballik imkoniyat bo'ladi bu. Istasangiz agar. Hijron. Sadoqat. Xohlasangiz Nodira begim variantini ayting. Nodira begim varianti. Nodira begim variantida qolasizmi? Qabul qilamiz unda. Eh,
üçüncü, dörtüncü, beşinci malumatlar cüdeye manıklaştırdı. Siz bosa birinci malumatta kegen variantizge yana kol. Az endi o'zgartirishni iloji yo'q, endi. Endi o'zgartirishni iloji yo'q. Endi o'zgartirishni iloji yo'q. Nodira begim, qabul qildik. Ushbu ijodkorning otasi Ming urug'idan bo'lgan va mashhur hukmdorning tog'asi hisoblanadi. Bu ijodkor o'zining asl ismi Mohlaroyim de emas, taxalluslarida mashhur Komila bitta taxallusi. Va u Qo'qon xonlaridan birining rafiqasi, aniqroq qilib aytsak, Amir Umarxonning rafiqasi Nodira begim, to'ppa-to'g'ri. Birinchi javob deyiladi. Birinchi ma'lumotda keladi bu. To'g'ri qildingiz, 8 balli imkoniyatdan foydalaning. Menimcha hech kim yeta olmasa kerak sizga endi. Ko'raylikchi, kimdadir imkoniyat bormi? Kimdadir imkoniyat bo'lsa ham Samoiddinda bo'ladi. Samoiddin raqam tanlang. Navbat sizga. 4-chi raqam. 4-chi raqam. 4-chi raqam. 4-chi raqamda tarixiy shaxs. Tarixiy shaxs bo'lganda ham juda tarixiy emas. Va nisbatan qaysidir ma'noda siz bilan bizga zamondosh bo'lgan desak bo'ladi. Endi hozir vafot etib ketgan ushbu ijodkor. Bu ijodkor tarjimon sifatida Jack Londonning Boyning qizi dramasini va bir nechta hikoyalarini o'zbek tiliga o'rgan. Juda mashhur tarjimon. Endi asosiy bitta tarjima qilingan asarini aytsam, birdan topib olishingiz mumkin. Javob. Javob. Yo'q, ha? Bu umumiy ma'lumotda bu. Ijodkor 1948-yilda Samoiddin, siz qayerliksiz? Buxoro. Buxorolik. Ijodkor 1948-yilda Surxondaryo viloyati Denov tumanining Xo'ja Soat qishlog'ida dunyoga kelgan. Xo'ja Soat qishlog'ida. Uning mashhur bir asarida bu qishloq ko'p tilga olinadi. Qishloqda Xo'sh. Kim bo'lishi mumkin? Ikkinchi ma'lumotda ham javob yo'q hozircha. Uning asarlarini aytaman, balki topsangiz topa olarsiz. Topa olmasangiz, unda asarlaridan topa olmasangiz, umuman hech qaysi jihatdan topish mumkin emasda. Asarlarida hozir qishlog'i tilga olingan dedim sizga. Xo'ja Soatlik polvon, palonchi deb gapiradi asarlarda. Asarlarning nomi: Yulduzlar mangu yonadi, Otamdan qolgan dalalar, Momo yer qo'shig'i, Tog'ay Murod. Tog'ay Murod, aynan Tog'ay Murod edi. Xo'p, 6 balli javob bo'ldi. Yulduzlar mangu yonadi asarining muallifi deganda bu ijodkorni mana suratini ochdik. Bu ijodkorni tanimagan, bilmagan o'zbek o'quvchisi yo'q. Uning asarlari kirib bormagan xonadon ham yo'q. Yaxshi, davom etamiz. Navbat kimga? Navbat Doniyor Mirzayevga ekan. Doniyor, ikkita raqam qoldi bizda o'ynalmagan, qaysi birini tanlaysiz? Ikkinchi raqam. Ikkinchi raqam, juda yaxshi. Ikkinchi raqamda tarixiy me'moriy inshoot surati bor, juda mashhur. Menimcha birinchisidan topsangiz ham bo'ladi buni. Eshting. Ushbu inshoot qurilishiga qarshi ko'plab yozuvchi va rassomlar foydasiz va ko'rimsiz deb ta'riflagan va hukumatga raddiyalar yozganlar. Foydasiz va ko'rimsiz, umuman kerak emas bu inshoot degan. Va hukumatga raddiyalar yozgan, qurilmasin bu deb. Javob? Yo'q, ha? Bir ma'lumot. Labe, keyingi ma'lumot. Dastlab bu inshoot 20 yil qad rostlab turishi kerak va keyinchalik buzib tashlanishi ko'zda tutilgan. Lekin bugungi kungacha mana qurilganiga ancha bo'lib ketdi. Bugungi kungacha o'zi joylashgan shaharning emas, mamlakatning ham ramziga aylanib qolgan u hozir. Nafaqat o'sha shaharning, balki mamlakatning ham ramziga aylanib qolgan. 3-chi ma'lumotni o'qiyman. Binoning balandligi 324 metr, og'irligi 10100 tonnani tashkil etadi. Eiffel minorasi. Qaysi ma'lumotdan bu javobni keltirib chiqaryapsiz? Balandligi 300. Balandligi.
Ushbu inshootni qurishda 300 nafar ishchi kuchidan foydalanishgan. Bino foydalanish uchun topshirilgandan boshlab 6 oy ichida 2 million tomoshabinni o'ziga jalb etgan. Siz suratda ko'ringchi, nimani ko'ryapsiz? Eiffel minorasi. Birinchi imkoniyatda topish kerak edi buni. Chunki bu inshoot qurilishi boshlangan paytda bu foydasiz va keraksiz inshoot deb demak hukumatga yozuvchi shoirlar, jamiyat faollari raddiyalar yozishgan. Mana shu ma'lumot yodingizda qolsin albatta. Ana endi Gafur Yakubbayev sizga bitta tarixiy shaxs surati qolyapti. Bu ham bo'lsa 5-katakcha. Uning ortida tarixiy shaxs surati bor. Diqqat qiling. Bu ijodkor, demak bu ham ijodkor. Bugun 3-ta ijodkorning rasmini ko'ryapmiz. Bu ijodkor taniqli o'zbek adibi va tarjimoni Mirzakalon Ismoiliyning jiyani hisoblanadi. Ya'ni Mirzakalon Ismoiliy mana shu ijodkorning tog'asi bo'ladi. İkinci ma'lumot kerak bo'lsa, asarlarini aytaman. Asarlari, balki asarlardan toparsiz. Uning mana shunday asarlari bor. Hikmat Afandining o'limi shu asari bilan, fantastika janridagi shu asari bilan adabiyotga kirib kelgan. Somon yo'li elchilari, Falak, Davron, Devona, Charxpalak, Murdalar gapirmaydilar, Odam ovi, So'nggi o'q va eng mashhuri Shaytanat. Javobim Tohir Malik. Tohir Malik. Shaytanatni aytmaganimda ham Tohir Malik dermidingiz? Sababi nega? Undan oldin aytgan asaringizni o'qib chiqqanman. Nurdalar gapirmaydilar. 1963 yılda Toshkent Davlat Universiteti, ya'ni hozirgi Milliy universitetning jurnalistika fakultetiga o'qishga kirgan ijodkor 46 yilning 27 dekabr sanasida Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Talabalik yillaridan ko'zga ko'ringan yozuvchi bo'lib yetishgan desak bo'ladi, chunki talabalik yillarida ilk asarlari nashr qilingan Tohir Malik O'zbekiston xalq yozuvchisi. Afarin, ikkinchi imkoniyatdan topdingiz, 8 ball. Bizda yakuniy natijalar bor, asosiysi ishtirok, muhim ishtirok, lekin baribir o'rinlar belgilab qo'yamiz. 42 ball to'plagan ishtirokchimiz Jahongir Raimov birinchi o'rinni egalladilar. Jahongir g'oliblik muborak bo'lsin. Ikkinchi o'rinda esa Samoiddin Muhammadiyev. Ular 38 ball to'pladilar. Tayyor g'oliblikni qo'ldan berib qo'ygan Jasurbek Sultonov 3-chi o'rindalar. Jasurbek, rost omadingiz kelmadi, chunki 1-chi o'rinda ketayotgandingiz. Bu bitta omadsizlik sizni 3-chi o'ringa tushirib qo'ydi, 36 ball. 4-chi o'rinda esa Doniyor Mirzayev 34 ball to'pladilar. 5-chi o'rindagi Gafur Yakubbayev ham xuddi shuncha, 34 ball to'pladilar. Ba'zi o'yinlarimizda g'oliblar 34 ball to'plashadi. Bugun so'nggi o'rindagi ishtirokchimiz 34 ball to'playaptilar. Bu nimadan dalolat? Sizning bilimlaringizga tan beramiz. Sizning bilimlaringizni bemalol a'loga baholashimiz mumkin. To'g'ri, endi abituriyentlik davrida olingan bilimlar, o'qilgan kitoblar, yod olingan sahifalar ba'zilari yoddan ko'tariladi. Evrika intellektual shows kabi musobaqalarda ishtirok etish esa o'z-o'zidan bu bilimlarni yana yodga olishga sabab bo'ladi. Asosiysi g'oliblik emas, asosiysi mana shu maydondan olib ketayotgan xulosangiz bo'ladi. Bu xulosa sizni katta hayotda qo'llab-quvvatlasa, yordam bersa, biz maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Hurmatli kursantlar, ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz va o'z-o'zidan so'nggi imkoniyatni beramiz. Bu ham bo'lsa, yaqinlarga salomlar yo'llash imkoniyati. Keling, tartib bo'yicha boshlaylik. Birinchi bo'lib chiqib kelgan bilimdonimizdan boshlasak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Jasurbek Sultonov, kimlarga salom yo'llaysiz? Birinchi o'rinda yana shuni aytishim kerakki, ota-onamga, otajonim, onajonim meni kuzatib turishgan bo'lsalar, o'zimning salomlarimni tilab qolmoqchiman. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti boshlig'i ustozimiz polkovnik yuridik fanlar doktor professor Rustambayev Mirza Yusuf Hakimovichga ham o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ko'rsatuv uchun Allohga rahmat. Jahongir Raimov davom ettiradilar. Avvalambor shu Jamoat xavfsizligi universiteti rahbariyatiga katta minnatdorchiligimni bildirib qo'ygan bo'lardim. Shu joyga olib chiqib, ruxsat berib, bilimlarimizni sinab ko'rishga imkon bergani uchun keyinchalik ota-onamga minnatdorchiligimni bildiraman. Ustozimiz Mayor Sattorovga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman.
Rahmat. Gafur Yakubbayev, marhamat. Avvalambor shu ko'rsatuv tashkilotchilari va vakillariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sababi bunaqa ko'rsatuvlar, musobaqalar ko'paysa albatta yoshlarimizga birinchi navbatda foyda. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti rahbariyati va ustozlar jamiyatiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va ota-onamga salom yo'llayman. Rahmat sizga ham. Samoiddin Muhammadiyev, navbat sizga, marhamat. Avvalambor O'zbekiston tarixi telekanaliga taklif qilganingizlar bilan katta rahmat aytmoqchimiz. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi rahbariyati va o'zimizning 4-kursantlar batalyoniga minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bundan tashqari meni televideniyadan kuzatib turgan ota-onamga, ustozlarimga, yaqin qarindoshlarim, do'stlarimga o'z salomimni yetkazmoqchiman. Avvalambor shu O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universitetiga o'qiyotganimga sababchi bo'lgan ota-onamga, ustozlarimga alohida rahmat, ularga sog'lik salomatlik tilab qolgan holatda sizlarga ham katta rahmat tilab qolaman. Sizga ham rahmat. Doniyor Mirzayev, marhamat, salomlarni yakunlab beradilar. Avvalambor ota-onamga salom yo'llab qolaman. Meni Oyna Jahon orqali kuzatib turgan barcha-barchaga salomlarimni yo'llab qolaman. Bundan tashqari Jamoat xavfsizlik universiteti 4-batalyon komandir kursantlari batalyon komandiri podpolkovnik Akramovga, uning o'rinbosari mayor Jumayevga va guruh komandiri leytenant Nabiyevga alangali salomlarimni yo'llab qolaman. Katta rahmat, Doniyor. Hurmatli kursantlar, siz salom yo'llagan insonlar bugun aynan sizga muxlislik qilishdi. Ular sizga ishonishadi va sizni katta hayotda doimo qo'llab-quvvatlashadi. Buni unutmang. Yana bir bor ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Mana muhtaram yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasi Jamoat xavfsizligi universiteti harbiy diplomatiya yo'nalishi kursantlari o'rtasidagi Evrika intellektual shousining murosasiz bahsi ham o'z poyoniga yetdi. Agarda siz ham o'z bilimlaringizni mana shu maydonda sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda ekraningizdagi Telegram manzili va telefon raqami orqali bizga murojaat qiling. Hech bir murojaat e'tibordan chetda qolmaydi. O'zbekiston tarixi telekanali va undagi bir-biridan qiziqarli loyihalarni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Hozircha esa xayrlashamiz. Salomat bo'ling.